Assalomu alaykum hammaga. Bugun chet tili haqida gaplashamiz, chet tilini o'rganish haqida. Bu mavzuga har doimgidek obunachilardan kelib tushgan savollardan o'qib, savollarni o'qib keldim. Ko'pchilik so'raydi, yapon tilini qanaqa o'rgangansiz, qanday o'rgansa bo'ladi, ingliz tilini qiyinmi, ingliz tilini qanaqa o'rgansa bo'ladi. To'g'risini aytsam, yapon tilini o'rganish ingliz tilini o'rganishdan anchagina qiyin. Sababi ko'p tomonlari bor. Misol uchun alifbosi bularni uch xil, ikki xil desa ham bo'ladi. Uchinchisi alifbo emas, katakana va xiragana deyishadi. Har biri 64 tadan so'zdan iborat, harfdan iborat. Va katakana xiraganani o'rganganingizdan keyin kanji deyishadi. Biz tomonlarda bu kanji degan narsani iyeroglif deb bilishadi. Iyeroglif o'sha Xitoyda bor, misol uchun o'sha qadimdan Misrda bo'lgan, Hindistonda bo'lgan. Iyeroglif bu nima? Bu so'z desa ham bo'ladi. So'zda o'sha bitta element, bitta harf yordam bilan ifodalanishi. Qatta misol uchun sut bor ekan oldinda. Sut. Mana bu sut Yaponiyaniki, Yaponiyadamiz. Mana oson ko'rinib turibdi bu osonlari. Mana 4 ta harf birinchi. Bular alifbosi, xiragana deydi. Mana bitta qiyinlari turibdi, mana tepasida qiyinlari turibdi, keyin pastda ham bor har xil. Mana bulari iyerogliflari. Iyeroglif o'rganishingiz kerak bo'ladi. Taxminan 2000 ta iyeroglif o'rgansangiz judayam zo'r bo'lib ketasiz yapon tilida. Xohlagan kitobingizni o'qiysiz, yangilikdan o'qiysiz, hujjatlarda yaxshi bo'lib ketasiz. Biz Yaponiyaga kelganimizga taxminan 3 yil bo'lyapti, lekin 1000 dan ortiq iyeroglif bilaman o'zim. 2000 ta yetgani yo'q hali, yo'tlab esdan chiqib qoladi ko'pchiligi, lekin 1000 tadan oshiq bo'lganim, 1000 ta taxminan 1000 ta atrofida ham yaxshi yashab jamiyatga singib yuribmiz, deyarli qiyinchilik yo'q. Keyingi qiyinchiliklar o'xshamaydi, misol uchun umuman begonadek tuyuladi. Rus tili yoki ingliz tilini o'rgansangiz O'zbekistonda, ular ko'cha ko'yda ko'rib, yurib, eshitib yurganingiz uchun unchalik ham begona sanamaysiz. Nisbatan osonroq kechadi. Yapon tilini o'rganish, keyin so'zlar bilan begona, xuddi o'shandek. Ham yangicha narsalarni o'rganishingiz kerak bo'ladi. Ham tilingizni o'zi, xotirangizni o'zi begona sanaydi boshlanish o'rganayotganingizda. Juda qiyin bo'ladi. Shuning uchun yapon tilini o'rganmoqchi bo'lganlarga maslahat. Birinchi, tilni o'rganishni boshlashdan, yapon tilini o'rganishni boshlashdan oldin juda ham yaxshilab o'ylab ko'ringlar, iloji bo'lsa kelib ketinglar, ko'ringlar. Yapon tilini Yaponiyadan boshqa yerda ishlata olmaysiz. To'g'ri, O'zbekistonda misol uchun turistlarga gid bo'lib yoki biznesmenlar kelsa Yaponiyadan, qanaqadir ekspeditsiyalar kelsa ularga tarjimon bo'lishi mumkin, lekin O'zbekiston bilan Yaponiya orasida judayam ko'p aloqalar bo'lmaydi, o'zi turistdan ko'p bormaydi, shuning uchun tashqaridan ichkarisiga qiynalasiz. Agar Yaponiyani keling ko'ring, misol uchun menga yoqadi Yaponiya, agar sizga ham yoqsa shu yerda qoladigan bo'lsangiz, ko'p yillar tirikchiligingizni, o'zingizni karyeringizni shu yerda ko'rsangiz, o'rgansangiz bo'ladi, o'rganishni boshlasangiz, yoki shunchaki o'qigani keladigan bo'lsangiz Yaponiyaga, ingliz tilidan kelsangiz yaxshi, yaponchani shu boshlang'ichini o'rganib, ko'chada basic deydi, shu asosiylarini o'rganib ingliz tili bilan o'qib ketsangiz bo'ladi. Ingliz tili o'zi yana til o'rganishda ingliz tilisiz til o'rganish haqida gapirilmaydi. Bugungi zamonda ingliz tili dunyoviy til, hamma narsa ingliz tilida. Agar siz misol uchun ko'p narsani o'rganaman desangiz, o'zingizni oldingizga qanaqadir maqsad qo'ygan bo'lsangiz, o'zingizni hurmat qiladigan odam bo'lsangiz, ingliz tilini o'rganish shart. Birinchi navbatda albatta bilim masalasida, dunyoga kirib kelayotgan yangiliklarda, yangi bilimlarda, ilmlarda 90% rus tili emas, ingliz tili orqali kirib keladi. 90% ortiq rus tiliniki, 1% ham kam. Ko'pchilik rus tilini o'rganib o'tirib, O'zbekistonda bilib turib hamma narsani rus tili orqali o'rganib olaman dedi, lekin rus tilini dunyo bo'yicha o'sha yangi ilmlarni, yangi kirib kelgan ilmlarni, bilimlarni orasidagi proporsiyasi 1% ham kam. Ingliz tilida misol uchun qanday, nimaga taqqoslasa bo'ladi? Alibaba va 40 qaroqchida o'sha sehrli shamchiroq bo'ladi, to'g'rimi? Alovuddindan, to'g'rimi? O'sha jin chiqadi, chiroqni silagandan keyin jindan nimanidir so'rasa, jin o'shanga aytib berishi mumkin. Misol uchun internetdan shunaqa ingliz tilini bilsangiz, Saudiya Arabistonini davlat bayrog'iga nimandir deb yozilgan, misol uchun endi
Siz arab tilida yozilgan tushunmaysiz. Qanday o'qib bilsa bo'ladi? Kirasiz Google'ga, ingliz tilida yozasiz. Shu Saudiya Arabistonining bayrog'iga nima deb yozilgan? Chiqib beradi. Oddiy. Yoki universitetlar haqida misol uchun. Dunyoni kezmoqchisiz. Qaysi davlatlar hozir koronavirusda qaysi davlatga borsa bo'ladi koronavirus vaqtida? Chiqib beradi. Dunyoning eng top universitetlari deb qidirishingiz mumkin. Xohlagan savolingizga deyarli javob olishingiz mumkin. Kitoblar borasida. Kitoblar borasida ham shunaqa har qanaqa yo'nalish bo'lsin. Birinchi o'rinda ingliz tilida chiqadi. Keyin O'zbekistonga yetib kelish uchun birinchi rus tiliga tarjima qilinadi. Rus tilida o'zi Rossiyada senzura juda ham ko'p. 30% taxminan juda ham shirin gaplari o'sha yerda ingliz tilidan rus tiliga tarjima qilinganda qolib ketadi. Keyin uni rus tilidan o'zbek tiliga tarjima qilishadi. Unda umuman kitobning ma'nosi muallifni o'quvchiga yetkazib boshi bo'lgan shu xabari, messeji umuman yo'q bo'lib ketadi. Misol uchun hozir Steve Jobs kitobini o'qiyapman. Ingliz tilida bu. Ingliz tilida yozilgan kitob o'zbek tiliga O'zbekistonga o'zbek tilida yetib kelish uchun taxminan 1 yil ketadi. Juda ham tez bo'lsa. Ingliz tilida Amerikada chop etildi misol uchun rus tiliga yoki nemis tiliga tarjima qilish uchun taxminan 3 oydan 6 oygacha vaqt ketar ekan. Keyin rus tilidan o'zbek tiliga tarjima qilish uchun maksimum ishlash uchun 6 oycha ketadi. 1 yilda o'qiysiz yangi chiqqan ilmlar. Vaholanki bugungi dunyoda ilmlar tez-tez yangilanyapti, yangi ilmlar paydo bo'lyapti. Nisbatan orqada qolib ketasiz. Ingliz tilidan o'rganishingiz sizni dunyodagi so'nggi yangiliklar, so'nggi xabarlar, so'nggi ilmlar, bilimlardan vaqtida boxabar bo'lishingizga, tez-tez o'rganishingizga sabab bo'ladi. Misol uchun ajdodlarimizdan Ibn Sino deysizmi, Beruniymi, Xorazmiy, Buxoriylar hammasi arab tilini o'rganib, arab tilini ijod qilishgan, arab davlatlarida yashashgan. Nima uchun? Chunki o'sha paytlarda arab tili dunyoviy til bo'lgan. Butun dunyodagi hamma shu bilimlari yunon tilidan, suryoniy tilidan, hind tilidan hammasi arab tiliga tarjima qilib, Bag'dodda, Sudyonada, Damashqda juda katta katta kutubxonalar, hikmat uylari, madrasalar qurilib, o'sha yerda butun dunyo ilmlariga yig'ilgan. Misol uchun Kordobada. Bugungi kunda Kordoba deydi. Ispaniyada u payt arablar davlati bo'lgan, musulmonlar davlati bo'lgan. Shu Kordoba, Damashq, Bag'dod va Iskandariya dunyoni markazlari bo'lgan. Hammasi arab tilida gaplashgan. Shuning uchun bizni ajdodlarimiz ham o'sha payt arab tilini o'rganib, arab tilida ijod qilishgan. Keyin rus tili, endi dunyoda o'zi rus tili kerak bo'lmaydi, lekin O'zbekistonda misol uchun siz biznesmen bo'lmoqchi bo'lsangiz yoki yaxshi karyera boshlamoqchi bo'lsangiz, baribir rus tilini o'rganishingizga hech bo'lmasa sal tushunishga to'g'ri keladi. Rus tilini unaqa yaxshi ko'rmayman, to'g'risi. Unaqa juda ham O'zbekistonda kerak tilim deb hisoblayman, lekin afsuski hozirgi status quo, O'zbekistondagi hozirgi sharoit rus tilini o'rganishingizga sizni majbur qiladi, vaziyat shuni taqozo qiladi. Demak, O'zbekistonda, umuman olganda O'zbekistonning ichida yashamoqchi bo'lgan, yashab turib o'zini hurmat qilgan, qanaqadir maqsadi bo'lgan odam o'zbek tili, ingliz tili va rus tilini bilishi kerak. Undan tashqari, yana qaysi tillarni tavsiya qilish mumkin? Xitoy tili. Xitoy tili ham, umuman olganda Xitoy tilini, Xitoy bilan chegaradosh, Xitoyga yaqin davlatlar orasida ta'siri oshib boryapti. Yaqindan boshlangan misol uchun bir makon, bir yo'l proyekti bor, ularni tashabbusi bor shunaqa. Uning ichiga O'zbekiston ham kiradi. Ya'ni O'zbekistonda xitoylik turistlar, biznesmenlar, Xitoy investitsiyalari kundan kunga ko'payib ketyapti. Lekin Xitoy tilini biladigan odamlar juda ham kam. Shuning uchun Xitoy tilini o'rgansangiz, o'rgangan bolalar bor, tanishlarim anchagina yaxshi yashashadi, yaxshi pulini topishadi boshqalarga nisbatan, chunki Xitoy tilini biladiganlar kamligi uchun. Keyin turk tili bor. Turkiyaning ham ta'siri O'zbekistonda katta, biznes borasida. Keyin juda ham ko'p odamlar o'qigan, ishlagan Turkiyaga borishadi. Turk tilini o'rganish mumkin O'zbekiston sharoitida. Va arab tili. Arab tili albatta diniy mavzularda. Arab tilini o'rni ham kundan-kunlik o'sib boryapti. Arab tili o'qituvchilari ko'p emas. Yana topsa bo'ladi, lekin boshlang'ichda arab tilini o'rganaman desangiz, arab tili o'qituvchilari ko'p O'zbekistonda, lekin umuman olganda yaxshi o'rganaman desangiz, arab tili o'qituvchisi ham kam. Shular bilan bo'lishmoqchi edim. Til o'rganish haqida qisqacha o'zimni fikrlarim, mulohazalarim va takliflarim edi. Yaxshi qolinglar. Assalomu alaykum.